Mijozlarimiz do'konimizda katta sortiment shunaqa Xitoy original bo'lgan sochiqlarimizdan kelgan. Bu sochiqlarimiz ona-bola sochiqlar bo'ladi. Sifatlari juda ham zo'r kelgan. Eng asosiysi o'ziga namni tortib oladi va umuman hidlamaydi. Qaranglar, har xil rasvetkalardan bor. Kelib bemalol xarid qilasizlar. Bizda dostavka xizmatlarimiz ham mavjud. Qaranglar, bular 135 ming so'mdan chiqqan, razmerlari ham juda ham katta, hozir ko'rsataman, qaranglar. Bu bolasini, ya'ni litsoy sochig'imizni razmerini ko'rsatib o'taman, qaranglar. Narxi 135 ming so'mdan chiqqan, juda ham zo'r sifatda kelgan. Kelib bemalol xarid qilasizlar. Sizlarni Vasnis do'konida kutib qolamiz.